yana huquqni qarang g'arbliklarda ayol ishlasa ro'zg'or va hokazo narsaga sarflaydi bizni shariatimizdachi ayol kishi ishlab topganiga to'liqligicha o'zi egalik qiladi ayollardan xat kelyapti savol tushyapti ayollarda internet sahifalarida bizga men o'zim ishlayman pul topaman va hokazo va hokazo lekin qaynonam olib qo'yadi yoki ishlaganimni to'liq falon foizini doimiy holda erim olib qo'yadi yoki ro'zg'orga sarflaysan deydi biz ayollar topganimizni shunaqa qilib sarflashimiz kerakmi majburmizmi yoki yo'qmi mu? mutlaqo majburiyati yo'q shuni biling shuni biling ba'zi birlar noto'g'ri tushunishi mumkin lekin men huquq jihatidan aytaman er o'ta nochor gadoylik qilyapti xotin esa ishi zo'r zo'r pul topyapti xohlasa beradi eriga bo'lmasa bermaydi xotinni huquqi shu darajada baland er hoy men gadovlik qilib yuribman boshqa choram qolmayapti xotin ozgina yordam bergin desa xotin kishi himmat qilsa beradi bo'lmasa erkakmisan sen boqishing kerak meni nafaqamni to'lab qo'y desa haqqi bor mana xotinlar huquqi shariatda shuncha puli turib xotin nima qiladi xotin nima qiladi oxirati uchun ishlaydi kimlargadir sadaqa qiladi ehson qiladi yo'l quradi ko'prik quradi kambag'allarga yordam beradi kerak bo'lsa shu kambag'allarni ichi eriga ham yordam berib berborsa yaxshi lekin yordam bermayman sen ermisan boqasan tamom desa haqqi bor qaynona kelinni pulini olib qo'yishga mutlaqo haqqi yo'q bir tiyinini ham olib qo'yishga haqqi yo'q shunday qaynonalar zolim bo'ladi kelinning pulini qaynota ham ololmaydi er ham ololmaydi qaynona ham ololmaydi boshqasi ham ololmaydi xotin ishlab topgan puli yuz foiz o'zini mulkiga aylanadi kerak bo'lsa o'sha ayol o'zi zakotini beradi o'zi qurbonlik qiladi bilib qo'ysin qaydonalar yoki qaynotalar kelinni haqqiga zulm qilmanglar o'zi ishlab topyapti bu o'zini mulki xohlasa sizga qaynonam meni onamsiz deb sovg'a bersa oling qaynotam otamsiz boshimda sayabonsiz deb ehson bersa oling lekin kelin yordam berib yuboring bizga sal qiynalib qoldik deyishga sizni haqqingiz yo'q shariatimiz shunaqa darajada ayollarni mulkini himoya qilgan hatto bizda shariatga amal qilinmaganligidan kelinga shaxsiy mulk qilib berilgan mahrni ham ota olib qo'yadi mahr ber deyapti ota olib qo'yadi ha desa to'yga ishlatamiz deydi mumkin emas kelinni shaxsiy mulki hech kim unga daxldorlik qila olmaydi bizlarni kelinlarimiz ayollarimiz shu darajada saxovatliki bechoralar er ishlamasa xotin boqyaptida hozir shunday ayollar bor erini ham boqadi qaynotasini ham boqadi qaynonasini ham boqadi kerak bo'lsa qayn singlisini turmushga ham chiqaradi yani ana nomard er ish chiqmayaptida nima qilay ish izlab yuribmanku deydi undan naryog'iga o'tmaydi man uyrda anoanaqa qorovulchilik ka bor ekan ikki million so'm oylik berar ekansiz ikki million ikki millionga ishlaymanmi ishlamayman deydi un i qarang ikki millionga ishlamaydi xotindan pul olib yashab yuraveradi nomard bozorga chiqib arava tort bir kunda no ellik ming so'm yuz ming so'm ikki yuz ming so'm topasan desa men arava tortamanmi deydi xotinni pulini yeganingdan ko'ra dayus arava tortganing mard erkakni ishiku xotindan to'rtta nonga pul berib tur degan o'lim o'limmasmi erkak uchun undan ko'ra chiq arava korchilik qil halol pokiza mehnating bo'ladi xotining pul bersa ham olmagin olloh asrasin xotin seni pulingga muhtoj bo'lishdan men erkakman men o'lsam o'laman sendan pul olmayman men alhamdulillah o'zim ishlayman tanajonim sog' sen o'zing uchun ishlab turaver hozircha inshaalloh alloh kasbkorimga bersa hammasini joy joyiga qo'yaman deyish kerak mard erkak ammo xotin ehson qilib endi shunaqa bu taqdir dadajonisi gohida undoq gohida bundoq ro'zaor ikkalamizniki ham birgalikda tebrataylik shuni desa mayli ammo erkak hech qachon xotindan bunaqa narsa so'ramasligi kerak haligi internetda bo'lganidek yana hozir bizni so'zimizni suistemol qilib qaynonalar bizga janjal boshlamasin kelinlarni ja ko'tarib yubordingiz kelinlar endi mol dunyosi undoq ekan bundoq ekanda bo'lmasa bu biz uy joyimizni berib qo'yibmizu biz qarab o'tiribmizu degan videosini qilishmasin men huquqini gapirdim lekin hech qaysi bir ayollar unaqa qilishmaydi bu juda yam yaxshi holat g'arbliklar va hokazolarga taqlid qilib ayollarni huquqlarini oyoq osti qilmaslik kerak